Subhanallah. Bu seni onang. Tirishligin, dunyoing, oiling, onang norozi bo'lib o'tib ketadigan bo'lsa, senga qancha bir xayriyati, qancha foydasi bor. Ukalar, ko'zlar katta ochinglar. Men ko'p aytaman buni. Sizlar ko'rayotgan g'arbdan kelayotgan kinolarda otasini masxara qilsa, otasiga gap qaytarsa, bu zo'r bo'ladi bu bola. Kinoda oxirida shu bola murod maqsadiga yetadi. Sevgani yetishadi, 1 million dollar topadi. Xullas, oxirida kim marra kimiki bo'ladi? Ulog'i o'sha olib ketadi oqbalar. Otasiga, onasiga haqoratomuz muomala qilishlik oddiy narsada ko'rsatilmayapti. Bir o'ylab ko'raylik-da, o'g'il bolalar, bir kunda necha marta gap qaytaramiz? Necha marta mana uni qilib qo'ydisa qilmaymiz? Necha marta ularga qarshi bir fikr bildiramiz? Ota-onasini rozi qilgan, ularning duosini olgan inson bilan ularga oq bo'lgan odam hech qachon teng bo'lmaydi.